Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan akalar Lacetti avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2010-yil, 258 ming yurgan ekan akalar. Mashinamiz qora rangda. Ko'rishinglar mumkin. Hozir oldi Ertaga borsak bo'lmaydimi? Kapotni ocha olmabmiz akalar boshida. Motor qismiga kelsak, 1.8 подрамник, choklari, усилитель lar, gazlar akalar bor ekan. Balonlarga kelsak, balonlarimiz to'rtta yangi balon taqilgan. Ular ichki holatlarini ham ko'ryapsizlar akalar. Чётко qilib akalar Birinchi qo'yishgan ekan mashinani. Minuni, коврик, чехол, xullas akalar, salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi. Akamiz ancha крутой aka ekan. Mashinani egasi, ana uchun mashinaga ham чётко qarab yurishgan ekan. Temir metan ko'ryapsizlar. Даже akalar gaz ballonlargacha обшивать qilib чётко qilib qo'yishgan. Xullas, mashinamiz akalar shu. Orqa stoplar. O'ptira deydimi? Shundan. Aka, motor ходовой yaxshi? Hamma zo'r. Расход yo'q. Расход. Расход lari akalar yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Ha? Rayon. Shaharda mashinasi ekan, a? Shaharda akalar mashinasi ekan. Краска kaltelari? Краска yo'q, Saparoda necha bor. Ha, краска si akalar toza, endi bilasizlar, sapachoylarda. Ha. Kosmetika bor. Ha, sapachoylarda ozmoz kosmetikasi bor. Ular kosmetikasi bor ekan, ozmoz akalar. Mashinani holati ham ko'ryapsiz, чётко ideal holatda turibdi. Краска si akalar yo'q ekan. Aka, narxichi buni? 6,5. 6,5 ming kami bor, a? Necha pichoq. Ozmoz o'tib beramiz deyishyapti. Variant barter bank, faqat naqdga. Bank bo'ladi. Ha. Banksiz bo'ladi. Naqd ekan, akalar, bank qilib olsanglar bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz, aka? Nomerlarni olib ayting. 91 kod 91lik 616 616 27 57. 27 57 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Akamiz ismlari Ramazon aka ekan. Mana buni ham. Ha, bu ham sizdan, ha? Bunisi nechi, aka? Bu 9. 9 yurganichi buni? 300 tepasi. 300. Ha, ha, 330 ming, 340 ming yurgan ekan akalar. Ha, mashinamiz birinchi pozitsiya ekan, ha, aka? Birinchi pozitsiya, bilasizlar, biri bilan 1.8 motor. Ha, 1.8 motorda biri bilan akalar ikkini hech qanaqa farqi yo'q. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman, Lacetti'larda akalar birdan uchgacha hammasida ABS, konditsioner bo'ladi. Endi hali ko'pchilik bilmaydi, bilmaganlarga ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketyapmiz. 1.8 motorda. Ha, mana подрамник, choklari, усилитель lar, ha, gazlari akalar bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta. Yangi mana, xullas, balon holatlari yaxshi ekan, ko'ryapsiz. Diskalargacha akalar taqib qo'yilgan ekan. Ninonin коврик, чехол, xullas akalar, mana salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi akalamiz. Orqa stoplar o'ptira. Stop holatlari. Temir metan. И bagajimiz akalar choklari. Mashinamiz orqadan bitta uduxasi. Aka, motor ходовой yaxshi. Расход lari yo'q. Bir oy bo'ldi qilingan motor, полный hamma almashtirilgan. Motor akalar bir oy bo'libdi, bor yo'q qilinganiga. Xudo xohlasa, motorda umuman muammosi yo'q deyishyapti. Balon holatlari ham, to'rtta baloni ham yaxshi holatda ekan. Краска sichi, aka, buni? 3 ta 4 detalda bor. Uchta, to'rtta detalda bor ekan. Old orqalari Zo'r. Pechat, a? Old orqadan kaltagi yo'qmi? Old orqasidan akalar yo'q ekan. Narxichi, aka, buni? 5,5. 5,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Ha? Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Endi chiqdi. Endi variant barter bank. Bank. Bank qilib olsanglar bo'laveradi, variantga chiqmaydi. Telefon nomeringiz, aka? Ash Ramazonnikini oldim. Aha, aytavering yana bir qator. 91 kod 91lik 616, adashmasam. 16 Ha? 27 27 57 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, sog' bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni, aka? Assalomu alaykum, aka. Yaxshimiz, bir qator ko'rsatib ko'raylik, aka. Bu rang qanaqa edi, aka? Синий. Ha, xullas akalar, ha. 2006-yil Lacetti akalar. Ko'rishinglar mumkin. Xullas, avtomobilimizda motor qismiga kelsa, menimcha bular 1.6 motorda bo'ladi. Ha. Dokumentalniy akalar 1.6 motorda ekan. Podramnik, choklari, усилительlar, gazlari bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz ko'ryapsizlar. 4 ta. Balonimiz yaxshi holatda, keyin 8 diskalargacha akalar taqib qo'yilgan ekan. Ninoning yo'q ko'riklari, chexollari akalar, mana salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak. Buni chiqarmaylik. Zapaska balon, ichi diskasi yo'q ekan. Metan temirmi aka? Temir metanda ekan akalar. Bagajimiz mana choklar. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Motor hadoy ham yo'q. Orqa stoplar akalar o'ptira. Motorda rasxod yo'q, hadoyda ishchi. Hadoyda ham akalar ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Namangan mashinasi. Namangan. Hozir lekin shaharda yuribdi ekan akalar mashina. Dokumentida muammosi yo'q aka. Dokumentda muammo yo'q ekan. Aka, kraskalari, kaltaklari Kalta yo'q mashina, umuman kalta yo'q. Ustasini olib tekshirtirib olgan, lak kuygan hisobiga sepilgan. Xullas, bir qator asfalt qilingan a? Endi 2006 yo'q. Bir qator akalar lak kuyganni hisobiga bir qator asfalt qilingan ekan, lekin mashinani umuman kaltagi yo'q deyishyapti. Ustinglar bo'lsa, bemalol olib kelib, ko'rsatib, tekshirtirib olsanglar bo'laverar ekan. Aka, narxi qancha buni? 5,5 dan chiqib beramiz. 5,5 ming ozma-oz kami bor ekan. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Berishdi. Qancha qilishdi? 4,5. 4500 ga berilmadi. Variant barter bank faqat naqdga. Faqat akalarning naqdga ekan. Aka, keyin gen chiqami yo'qmi? O'tkazib olish sharti bilan gen 50-50. Gen 50-50 ekan akalar, iloji boricha o'tkazib olganlar yaxshi. Keyin akaga telefon qilasizlar, bir qator o'zinglar gaplashib, xullas kelishasizlar. Aka, telefon nomeringiz? 90lik 258 258 43 43. 43 43 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Akalar, ko'rdinglar, 2006 ni ko'rsatdik. Endi agar hozir bu yoqda Lacettilar bo'lsa, iloji boricha bu yoqdan ko'rsatamiz. Agar yo'q bo'lsa, o'tib nariq o'tamiz akalar. Aka, assalomu alaykum. Yili necha ekan aka buni? O'zi qo'yingda qilmayman dedi. Assalomu alaykum. Yili necha ekan? 2013. 13. Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi aka? Yurganichi? Yurgani 630 ming. 13 630 ming yurganidan akalar. Ha. 1.8 motorda, xullas. Mashinamiz mana motor. Bu yoqdan ko'rinishi. Motorimiz 1.8. Podramnik, choklari, usulitillar. Xullas, 1.6, 1.6 ekan, uzr akalar, adashib ketdim. Gazlari bor. Balonlari. Konditsioner hamma yo'q akalar ishlab turibdi ekan. Ustiga anaqa nima taqib qo'yishgan ekan akalar. Adashib ketdim, uzr. Linoni ko'rik chexol. Monitorlarigacha akalar bor ekan. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana bu yoqdan ham bir qator salonda akalar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak. Temir metal. Orqalar shunga bo'lgan ekan. Bagajimiz akalar choklar. Mashinani orqadan bir qator akalar guruhasi. Egasi qani? Aka, motor hadoylari yaxshimi? Hamma yo'q o'zi. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q, minishga tayyor. Rasxodlari akalar yo'q ekan, mashina minishga tayyor deyishyapti. Qayerda mashinasi ekan aka bu? Shaharda mashinasi. Shaharda mashinasi, kraskasi, kaltagi. Kraskasi 25-30% deb olganman. 25-30% deb akamiz olgan ekan. Old orqalari? Old orqa butun. Old orqalari akalar butun ekan, unaqa udar kaltaklari akalar unaqa yo'q ekan, xudo xolasa. Aka, narxichi buni? 5800 dan beramiz. 5800 kami bor a? Kami bor. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Yo'q, kechirasiz. Ha, endi xudo xolasa, endi anaqa barter, marter, anaqalar ham bo'ladi. Variantga barter, Variant emas, barterga bo'ladi. Barter qanaqa mashinalarga aka? Qanaqa bo'lsa, plyus-minusini qilamiz. Devo mashinasi bo'lsa bo'ldi. Devo mashinalariga akalar barter bor ekan. Telefon nomeringiz aka? 88lik. 88lik 835 835 20 20. 20 20 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat. Pulini Puli qancha edi? 5800. Ha, 5800 kami bor. Kami bor. Ya, akalar. Kelishdi. Men adashib ketdim. Aka, mayli, sog' bo'ling. Aka, Lacetti olayotgandim-da, olay maylimi? Aka, necha ekan bu sizlardanmi? Necha ekan? 2010 aka. 10. Ha, yurganichi? 331 ming. Bir qator ko'rsatib qo'ying, ha? 10 331 ming, ha? 331 ming yurgan, 1.8 motorda. Mana motor holatlari hozir aytdi akalar. O'sha yana akada adashib ketdim. Gazlari bor ekan. Balonlar egasi, balonlarimiz almashadigan holatda. И saloni. Linoning yo'q ko'riklari, xullas чехол ham taqish kerak akalar, mana salon holatlari. Salon ham akalar urini metr u ketmagan. Orqa oynalar tonirovka, mana ko'rishinglar mumkin. Mana akalar. Endi iloji boricha qo'ldan kelgancha biz ham akalar undaganlardan, xo'p deganlardan ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Iloji maksimal sizlar ham поддержка da bo'lasizlar degan umiddaman. Temir metan и mana bu yoqlari akalar запаска balon, xullas hammasi bor ekan. И bagajimiz akalar choklari. Mashinani orqadan bir qator videoxasi. Motor ходовой lari yaxshimi? Aka zo'r. Расход yo'q, a? Yo'q, расход yo'q. Motorda расход yo'q, ходовой da ishchi. Ходовой ishi ham yo'q. Ходовой da ham akalar ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi bu? Paxta. Paxtavodni mashinasi. Краска kaltelari? Aka bitta крыло, eshik ichi yerda, kapoti tepasida bor. Bitta крыло eshik ichi yerda, kapoti tepasida bor ekan. Narxini qancha deyapsiz? 57 dan ozgina qo'yamiz. 5700 ozmoz kam bor. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Ha, 5000 qilishdi. 5000 ga berilmadi. Variant barter bank. Moshina o'tkazib ustiga ham kelishib beradi. Nima istaysan? Qanaqa mashinalarga? Devo. Demo mashinalarga akalar ustiga, xullas kelishib ham qo'yamiz barterni deyapti. Ha, iloji boricha akalar naq ekan. Telefon nomeringiz aka? 93 93lik 153 153 73 33. 73 33 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Aka rahmat, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Hoji aka. Kruz ko'rsatib qo'yaylik akalar, kruz. Kruz minasizlar. Aka assalomu alaykum. Yili necha ekan aka buni? 9 aka. 9. Bir qator ko'rsatib ko'raymi aka? Akalar, ha, Lacetti, xullas, Kruz mashinamiz mana ko'rib turibsizlar. Endi Lacettilardan olayotgandik, Kruz ham mana shu Lacettiga shu narxida bo'ladi akalar. Aka yurgani qancha aka buni? Yurgani 300 mingdan o'tib. 300 ming yurgan, to'rtta balonlar yaxshi ekan akalar, yangi holatda, xullas mana luklari. И mana salon holatlari. Nima ekan? Mexanika ekan aka? Mexanika. 5 pozitsiyasi. 5 pozitsiyasi ekan. И mana mashinamiz bu yoqdan bir qator ko'rinishi. Motor ходовой lari qanaqa? Ходовой lari zo'r, motor 1.6 motor bosib qo'yganmiz. 1.6. Nima, o'zimizni motorda. Документальный akalar 1.6 motordan bosilgan ekan. Xullas motorda muammosi yo'q. Расход qilmaydi motor. Motorda расход da akalar 10 ming kilometr yurgan motor bosganmiz. 10 ming yurgan akalar motor bosilgan ekan. Aka краска sichi buni? Краска si bor bir 35%. 35%cha. Old orqalari? Pechat. Old orqalari akalar pechat ekan. Narxi aka? Narxini 67 deyapmiz, kamini qilib beramiz. 6700 akalar kami bor ekan. Bank qilib bera olamiz. Bank chiqaveradi, variantgachi? Yo'q, variant bera olmaymiz. Variantga akalar chiqmas ekan. Xullas akalarimiz pul zarur deyishyapti. Xohlasanglar bank, xohlasanglar naqqa sotib olinglar akalar. Keyin aka gen chiqadimi aka? Chiqadi, chiqadi. Gen chiqaverar ekan. Keyin u nimaga ham chiqaveradi? U yoq ham chiqarib beraveradi. Любой payt boshqasiga mana shunaqa gaplashganman. Ha, xullas U yoq sotsa ham keyin beraveradi. Ha, xullas akalar masalan mashinani olasizlar, gen qilib olasizlar. Agar sizlar sotsanglar ham yana gen ham qilib beraverar ekan. Xullas ikki marta ham qilib beraverar ekan. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomerim 88lik 88lik 346 346 57 75. 57 75 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka rahmat, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Shuncha Lacetti bor akalar. Bu yoqlarda. Hoji akadan so'raymiz endi. Aka assalomu alaykum. Yili necha ekan aka buni? 13. Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi? 3 avtomat akalar, oq rangidan. 13. 3 pozitsiya avtomat korobka, xullas mashinani mana. Bir qator ko'rinishi. Yurgani qancha edi? 123 ming. A, yurgani ham kam ekan akalar, 1.6 motorda. Xullas mashinamiz mana motor holatlari, mashinamiz ideal holatda ekan akalar. 123 ming o'zini halol yurgani, o'zini akalar halol yurgani. Gazlarigacha bor ekan 1.6 motorda. Bunaqasi bilasizlar akalar, 1.6 motordagisi ja ko'p bo'lmaydi, kam bo'ladi. И ko'pchilik qidiradi akalar shu mashina 1.6 motordagisini. Linoni yo'q, ko'riklari, чехол lari, salon holatlari, ko'ryapsiz, avtomat korobka, lyuklari ham ishlab turibdi. Lyuklari ham akalar ishlab turibdi ekan. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salonlar ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. И bagajimiz akalar bu yoqda. Ha. Bularni qo'shib chortladi. Motor ходовой lari yaxshi. Расход yo'q, xudo xohlasa. Ходовой da ham ish yo'qmi? Yo'q. Ходовой da ham, akalar, Minish kerak. ish yo'q ekan, faqat olasizlar, minasizlar. Nimachi, краска sichi? Краска toza. Краска si ham toza ekan. Narxi? 8000 kami. 8000 kami bor ekan. Variant barter bank yo'llarichi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Nima, gen chiqami? Chiqadi. Gen chiqaveradi. Mashina o'zinglardanmi yo tirikchilik? Tirikchilik. Ha, tirikchilikda ekan. Telefon nomeringiz, aka? 93lik. 93lik 246 246 44 44 66. 66. Hoji aka, rahmat, sog' bo'ling. Akalar, shu bilan Lacetti qatoridagi videolarimiz ham tugadi. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Videoga layk bosib, obuna bo'lib, obuna bo'lib.